Assalomu alaykum, hurmatli seminar qatnashchilari, yozgi maktab qatnashchilari, hurmatli ekspertlar. Bugun men tomonidan taqdim etilayotgan prezentatsiya Samarqand viloyati aholisining 2040 yilgacha bo'lgan demografik prognozlariga bag'ishlangan bo'lib. U prognoz o'sha spektrum dasturiy ta'minoti asosida amalga oshirildi. Bunga asos qilib o'sha prognozni ilgari surish uchun 4 ta mezon asos qilib olindi. Birinchisi bu fertil yoshdagi har bir ayolga to'g'ri keladigan bolalar soni, fertility. Ikkinchisi bu har 100 ta ayollarga to'g'ri keladigan erkaklar soni. Uchinchisi keyingisi esa har bir jins bo'yicha erkak va ayol uchun umr davomiyligi hamda erkak va ayollar uchun migratsiya saldosini asosiy mezon sifatida qabul qilib oldik. Endi biz prognozlarni 3 ta darajada amalga oshirdik. Birinchisi yuqori darajada, o'rta middle darajada ham past low darajada. Ya'ni bu yerda fertil yoshdagi har bir ayolga to'g'ri keladigan bolalar sonini yuqori prognoz uchun 3-2 tashkil qilyapti. Ya'ni to'g'ri keladigan bolalar soni 3-2 sifatida belgilandi. O'rtada 2-8, pastda esa 2-3 tashkil qildi. Endi har 100 ta ayollarga to'g'ri keladigan erkaklar soni masalasiga to'g'ri o'tib keladigan bo'lsak, bir narsani aytmoqchi edimki, ayollarga nisbatan erkaklar erkaklar 100 ta ayollarga nisbatan erkaklar sonining qanchalik kam bo'lishi bu tug'ilishning ko'payishiga sabab bo'ladi. Yoki aksincha 100 ta ayollarga to'g'ri keladigan erkaklar sonining ko'payishi esa tug'ilishning kamayishiga sabab bo'ladi. Shu jihatdan olib qaraganda biz yuqori darajadagi prognozdan 104 ni eng yuqori sifatda belgiladi. Eng past ko'rsatkich sifati esa 109.4 ni tashkil qiladi. Ya'ni har 100 ta ayolga 109.4 ta erkak to'g'ri keladi. Bu yerda bolalar soni nazarda tutilyapti. Endi erkak jins masalasida keladigan bo'lsak, umr davomiyligini biz alohida hisoblab chiqdik. Ya'ni e'tibor beradigan bo'lsak, erkaklar uchun yuqori darajada 76.2, o'rta darajada 74.2, past darajada 72.3 tashkil qilyapti. Ayollarga keladigan bo'lsak, yerdagi yosh darajasi u ham yuqori prognoz uchun 81 ni tashkil qilyapti. O'rta prognoz uchun 78.3 hamda 76.2 ni tashkil qilyapti past darajadagi prognoz uchun. E'tibor beradigan bo'lsanglar, har bitta prognoz orasida har bir prognoz o'rtacha yosh 2 yoshni tashkil qilyapti. Ya'ni 2 yoshga yaqin bo'lgan qiymatni tashkil qilyapti. Endi migratsiya saldosi bo'yicha yuqori darajadagi prognozda biz olmış, ya'ni plus kirishni chiqish emas, kirish sifatida olinyapti. O'rta darajada erkaklar uchun 500 ta minus 500 hamda past darajadagi esa 2800 3 tani tashkil qilyapti. Ayollarga ham xuddi shunaqa 110, 750, 3660 tashkil qilyapti. Bu biz prognoz uchun asos qiladigan asosiy kriteriyalar edi. Endi biz dasturiy ta'minot asosida prognoz qilganimizda yuqori darajali prognozda aholining soni 2040 yilga borib 5 million 540 mingni tashkil qiladi. Bu degani 2023 yilga borib 2040 yildagilar aholining soni 1 million 450 mingni tashkil qiladi. O'rta darajali prognozda esa bu ko'rsatkich 1 million 250 mingga ko'payadi, past darajada esa bu esa 1 million 20 mingni tashkil qiladi. Ya'ni o'sha shu darajada e'tibor darajada amalga oshadi. Faqatgina e'tibor beradigan bo'lsanglar, faqatgina 2034 yilga kelib mana shu prognozlar orasidagi keskin farqni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi tug'ilish darajasiga keladigan bo'lsak, yuqori darajali prognozda
Ahvalin sonu bir, yani 119.700'ni tashkil qiladi yuqori darajadagi prognozda. Ya'ni u unga nisbatan deyarli 9000 ta ko'payadi. 23-yilga nisbatan, ya'ni 22-yilga nisbatan. O'rta darajali prognozda esa 4.104.100 ta tashkil qiladi hamda past darajali prognozda esa tug'ilish keskin ko'payadi. Ya'ni 84.000 kishiga ko'payadi. Endi o'lim darajasiga keladigan bo'lsak, o'lim darajasiga keladigan bo'lsak, yuqori darajadagi prognozda o'lim darajasi 2023-yilga 1-yanvar holatiga nisbatan deyarli 9000 taga ko'payadi. O'rta darajali prognozda esa uning darajasi esa 12000 ga ko'payadi va past darajali prognozda esa uning ko'rsatkichi 14000, ya'ni deyarli 14000 ga hisobiga ko'payishi ko'zda tutilyapti. Ana endi migratsiya darajasini ko'radigan bo'lsak, bu yerda keskin farqni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni yuqori darajali migratsiyada, ya'ni Samarqand viloyatiga chiqishdan ko'ra kirishlar ko'payadi va aholi mana shu 2040-yilga kelib 170 ta ko'payish ko'zda tutilyapti. O'rta darajali prognozda esa uning miqdori garchi 5000 tadan ziyodni tashkil qilgan bo'lsa 23-yilga kelib, uning miqdori 1250 tani tashkil qiladi. Ya'ni bu ham kamayadi. Ikki past darajali prognozda esa uning miqdori esa 6450 tani tashkil qilyapti. Ya'ni 2020-yilga nisbatan uning miqdori ko'paymoqda. Endi mana shu o'zgarishlar aholining yosh tarkibida qanchalik o'zgarish hosil qilyapti? Ya'ni 2023 yilda 14 yoshgacha bo'lganlar 31.8% ni tashkil qilgan bo'lsa, bu 2040-yilga kirib bu miqdor 29% ni tashkil qiladi. Ya'ni tug'ilish kamayishi ko'zda tutilyapti bu yuqori darajadagi prognozda. Shu bilan birga, ya'ni mehnatga layoqatli aholi, ya'ni 15 yoshdan 60 yoshga bo'lgan aholi sonida ham o'zgarish hosil bo'ladi. Ya'ni tushish holati 59.6% 23-yilda tashkil qilgan bo'lsa, 2040-yilga kelib esa bu 58.8% tashkil qilyapti. Keksalar soni esa e'tiborga qaradigan bo'lsa, keksalar soni 2023-yilda 8.6% tashkil qilyapti. Bu umumiy ko'rsatkichdan, respublika ko'rsatkichdan 0.6% kamroq. Lekin 2040-yilga borib keksalarning soni 12.2% ga oshishi kutilyapti prognoz bo'yicha. Endi o'rta darajadagi prognozda, ya'ni 14 yoshgacha bo'lganlarning soni 27.6 ga 6% ni tashkil qiladi. Mehnatga layoqatli aholi soni, uning soni ko'payadi 62% ga. Ya'ni nimaga nisbatan ko'payapti va keksalarning soni esa 12.2% ni tashkil qilyapti. Past darajadagi prognozda yana bu yerda ham tug'ilish kamayapti va 25.6% ni tashkil qilyapti. Bu tug'ilish, ya'ni 14 yoshgacha bo'lganlar soni. O'rta darajada, ya'ni o'sha mehnatga layoqat aholi soni esa 61.9 ga ko'payadi. Qariyalar soni ham 12.9% ni tashkil qiladi. Mana shu o'rta, yuqori va past darajadagi Samarqand bo'yicha prognozlar mana shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.